Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida Yusuf Moto do'konimizda mana. Assalomu alaykum. Xo'p, nishonli akamiz, xudo xohlasa, kabinali Agri Globi 1105 traktorimizdan xarid qildilar. Xudo xohlasa, yaxshi kunlarda ishlatib, baraka topib minsinlar. Manzilimiz Yakkabog' tumani. Xo'p. Qamashi, G'uzor, Koson, Buxoro, Surxondaryodan kelishda Yakkabog' перекрёстка dan 3,5 kilometr yurganda o'ng qo'lda, Sharsabz, Samarqand, Jizzax, vodiydan kelishda Beshkalta Mitandan 2 kilometr yurganda chap qo'lda. Akalar, bizda hamma texnikalardan bor. Kvadrotsiklmi, муравей mi, самосвал li, hammasidan bu akkumulyatorli муравей larimizda bor. Xo'p. Mana Agri Globi 180 1105 ming traktorimizdan narxi 30 million so'm. Akalar, kelaverasizlar. Zatiga haydab ko'rib, bemalol tekshirib olishyapti. Xudo xohlasa. Kelaverasizlar, aka. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.